assalomu alaykum azizlar sizlar bilan uchinchi darsda ko'rishib turibmiz uchinchi dars mavzusi esa sharq biznes etikasi deb nomlanadi g'arbda shunday gap bor vostok dela тонкое deyishadi ya'ni sharq bu nozik masala sharq xalqlarining axloqiy diniy va madaniy masalalari va yo'nalishlari g'arb xalqining shunday yo'nalishlardan aynan nozikligi bilan juda keskin farq qiladi masalan xitoyda biznes aloqalarini o'rnatishdan oldin quyidagilarni bilish kerak muhokama mavzusi va kelajak biznes hamkorlar to'g'risida ma'lumot to'plash boshqa tomon vakillarga nisbatan aynan do'stlik ruhini o'rnatish va uyg'ontirish va singdirish albatta rasmiy ruhda ya'ni insonning sharifi bilan murojaat qilish va bizning qoidalarimizga o'xshab ketadigan eng keksa odamga birinchi bo'lib salom berish va avvalo eng keksa odam bilan qo'l berib salomlashish kabilar kiradi yaponiyada biznes aloqalarni o'rnatishdan oldin esa aynan quyidagilarni bilish darkor bular yaponlarning naqadar o'z vataniga xalqiga sadoqatliligi vatanparvarligi fidoyiligi va judayam katta hamda yuksak hurmat darajasiga ega ekanligini bilish kerak yaponlarda odamlarning aynan qandaydir guruhga mansubligi bilan baholash hali ham mavjud yaponlarning shuningdek salomlashish burchaklari bor ya'ni graduslari bu degani tikka turgan yapon mana shunday sizga salom beradi bu 15 gradus 30 gradusda salom bersa esa bu chuqurroq hurmat ramzini anglatadi va 45 gradusda bergan salomi esa bu siz uchun juda ham bir katta iltifot ko'rsatmoq demakdir va mehmondorchilik xizmat va qilingan mehnat uchun beriladigan sovg'a ya'ni turli xil sovg'a salomlar yaponiyada hali ham odatda va urfda aynan shu narsa yevropada umuman boshqacha qabul qilinadi oldingizga yangi kelgan tadbirkorga nisbatan qanday pozitsiya tanlashni esa yaponlar ajoyib pusta qilishadi ularda aynan oddiy vizitka berishni marosim darajasigacha chiqarishgan ya'ni qo'lni uzata turib mana bunday boshni egish orqali ular vizitka olishadi shu orqali ular vizitkangizdagi ma'lumotni no o'qib sizga qanday yondashuvni tanlab olishadi va kelajak biznes strategiyani tanlaydi hindistonliklar bilan biznes aloqa o'rnatishdan oldin aynan shularni bilish kerak deyarli barcha hindular qo'l berib salomlashadi va tabiiyki ingliz tilida gaplashishadi hindistonda qat'iy kasta ya'ni jamiyatning ijtimoiy tabaqalashuvi tizimi hali ham mavjud buni unutmaslik kerak bulardan tashqari esa hindlarda aynan kattalarga bo'lgan o'ta yuqori darajadagi hurmat va aniqlik talab etiladi aynan biznes jarayonida aytgancha shaxsiy munosabatlar qashshoqlik muammosi va harbiy harakatlar masalalarini chetlab o'tishni tavsiya qilaman aynan hindlar bilan bo'lgan uchrashuvlarda sharq biznes etikasi bevosita sharq madaniyati va falsafasi bilan chambarchas bog'liqdir yaponlarning fikricha sovuq guruch va sovigan choyga chidash mumkin ammo sovuq nigoh va sovuq so'zga chidab bo'lmaydi har bir millat va mamlakatlar o'zaro munosabatlar va aloqalar haqida o'z qarashlariga ega ba'zida dunyoning bir qismidagi urf odatlar boshqa urf odatlardan tubdan farq qilishi ham mumkin kaliforniyalik xalqaro biznes maslahatchi de roulendning tadqiqotiga ko'ra yaponlar har yili biznes etiket qoidalarini o'rganish va xodimlarga ushbu masala bo'yicha maslahat berishga yetti yuz million dollar sarflashadi davlatlar o'rtasidagi chegaralar shaffof bo'lib borayotgan asrda muammoga duch kelmaslik boshqa millat vakillari bilan ayniqsa diplomatiya va biznes masalalarida yaxshi munosabatlarda bo'lish juda ham muhim hisoblanadi koreya respublikasida an'anaviy salomlashish yengil ta'zim bo'lib kamdan kam hollarda qo'l siqish bilan birga keladi salom paytida ko'z bilan qarash majburiy hisoblanadi va qo'shimcha hurmat belgisi sifatida chap qo'l bilan o'ng bilakni qo'llab quvvatlash mumkin yoshlar birinchi bo'lib salom berishi va pastroq ta'zim qilishi kerak bo'ladi koreyslar bilan suhbat chog'ida esa siz to'g'ridan to'g'ri ko'zlarga qaramasligingiz kerak bu psixologik bosim yoki hatto tahdid sifatida qabul qilinishi ham mumkin kulayotganda esa og'zingizni kaftingiz bilan bekitganingiz ma'qul koreyada ovqatlanayotganda deyarli barcha koreys uylarida vilkalar mavjud bo'lsada qoshiq va maxsus uzun metal tayoqlardan foydalanish odatiy holdir koreyada choy deyarli ichilmaydi o'tlar va qahva qaynatmalarini yaxshi ko'rishadi muzokaralarning xususiyatlari biznes uchrashuvining boshida siz jamoangiz a'zolarini tanishtirishingiz va mehmonlarni ham xuddi shunday qilishga taklif qilishingiz kerak bo'ladi suhbatni qanday qilib eng yaxshi tarzda qurishni hammaga so'z yoki savollar berish imkoniyatini oldindan so'rashingiz mumkin biznes muloqotda suhbatdoshlar orasidagi masofa cho'zilgan qo'l masofasiga teng bo'lishi kerak yaqinroq joylashish esa shaxsiy masofaga bostirib kirish sifatida qabul qilinishi ham mumkin xulosa qilib aytishimiz mumkinki sharq etikasi xuddi bir gavhardek go'yo chunki okanning tubida uning narxi boshqacha bo'ladi u qadrlanadigan zargarlik do'konida uning narxi umuman o'zga shuning uchun sharq etikasi aynan shulardan iborat e'tibor uchun rahmat